Hammaga assalomu alaykum. Bugun juma, PlayStation 4 Pro to'satdan sotuv bo'lgan edi, sotib oldim. O'zida. Juda ham yaxshi holatda, endi yangi holatda ekan. Xo'p. Arzonga chiqdi. Arzonga sotib oldim. O'shaning uchun tasodifan chiqib qolgan edi. Tezda sotuv bo'ldi. Uyga borib rasmokovka qilamiz. PlayStation'ni olib keldik. Va mana buni ham qo'shib berib yubordi. Bu demak portativniy zaryadka. Mana bu yerda Android kabel tiqilsa zaryadka. Va bu yerga joysticklarni qo'ysa, demak zaryadka bo'ladi. Komplektda bu ham bor edi. Video yoqsa like bosib keting. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kommentariyaga yozib keting. Telegram ichiga mana shu yerda. Biz esa boshladik. Originalniy V2 joystick gamepad. Originalniy. Yana bitta. Xuddi o'shandan original. Pitaniya kabel. HDMI va zaryadlangan kabel. PS4 Pro'ning o'zi. Yangiday ko'rinishda. Plombalar ochilmagan. Zo'r saqlangan. 3-reviziyada turgan. Demak, Pro'miz. Va bu yerda menimcha bu 14 kunlik PlayStation Network'ga, PlayStation Plus'ga kirish kodi bor ekan. Menimcha ishlatilgan yo ishlatilmagan bunisini bilmadim. Bu ham xuddi shunday. Sen reklama shunaqa narsalar. Hali pachkadan ochilmagan dokumentlar. Ajoyib holatda. Demak, disk God of War 2018-yilgi disk yangi holatda. Одни из нас bir remastered PlayStation 4'ga. Двухсторонний обложка juda chiroyli. Disk yangiday. Holatda ajoyib. Xo'p. Demak, bu o'yinni to'g'risi bilmadim. Animeshka. Yaponskiy menimcha bu yaponlarning o'yini. Qanaqadir. QR kodga o'xshaydi. Bu ham shu yangi bo'lib turibdi. Google'dan bilib olsa bo'ladi, lekin qarab qo'ying. Va. Bu o'yinni bilaman, Persona 5.
Faqat shu nomini bilaman, o'ynamaganman. Bu ham двухсторонний обложка, ya'ni orqasi komiks ekan. Disk yangi holatda. Va korobkani olamiz. Demak, bu yerda endi faqat bizga nima yetmadi? Demak, PlayStation 4 ga o'zini o'raydigan matosi deymizmi, salafani deymizmi, o'sha yetmadi. Komplektda o'sha disklar, ikkita versiya 2 originalniy joystiklar bo'ldi. Endi buni yoqib ko'ramiz PlayStation'da. Demak, tokka uladik. Endi birinchi yoqish. Xo'p. Demak. Adni iznasini qo'yib ko'ramiz. Hop, uladik. Disk o'qidi. Bizga demak nastroykaga kiramiz. Xotirani ko'ramiz. Demak 1 terabayt. Zo'r. Endi pрошивка versiya 12.00 ajoyib. Demak biz pрошивка qilsak bo'ladi PlayStation 4 Pro'imizda. Zo'r bu. O'yinga kiramiz. Xo'p, video yoqsa like, kanalga obuna bo'lib keting. Savollar bo'lsa kommentariyaga yozib keting yoki Telegram ichiga bu yerda. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, paka-paka.